Turibsizlar, bugungi joyimiz juda ham keng, chiroyli. Hozir bu tashqarisini bitta ko'rib beramiz. Oldidan latoyda suv o'tgan. Mana bu vagonni xohlasalar, отдельный sotib ham borar ekanlar. 65 sotiklik tayyor noturar joyimiz. Ichkarilari вообще dahshat. 300 kvadrat zdaniyasi bor. Qurilish osti maydoni 300 kvadratda 12 ta xonamiz bor. Buxgalteriya, boshliq xonasi, ishchilar xonasi, xullas hamma yo'q komplekt joyimiz. 175 mingga baho aytyapmiz. 175 mingga kirishimizga naveslari ham bor ekan, hamma yo'q bor. Ishlab chiqarish uchun yoki ferma qilish uchun katta plashatkamiz bor. Kirishimizda chap qo'lda qorovulxonamiz bor. Suvidan, svetidan muammo yo'q. Ichkarilar juda ham salqin. Mana bu yerda chinorlar ekib qo'yilgan. Ichkarilar to'la archa. Telefon qilsalar ham baraka qilib olamiz. 175 mingga, menimcha 65 sotik bitta hisob-kitob qilinglar. Hozir men sizlarga tushib beraman hisob-kitobini. Menimcha kami ham bor. Mana примерно 160 ga bersalar deylik, bo'lamiz 160 mingda bo'lamiz 65 ga. 2400 dan tushyapti sotiga. Ko'ryapsizlar-a? Pastki raqamdan telefon qilsalar baraka qilib olamiz. Egalar raqamni qo'yib qo'yapmiz. Svetdan, suvdan muammo yo'q ekan. Telefon qilinglar, mana shunaqa chiroyli joy so'raganlarga jo'natib olamiz. Bitta ichkani ko'ring, mana ichkarida mol ham yuribdi. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar, baraka qilib olamiz. Sog' bo'linglar. Lokatsiyamiz esdan chiqib qoldi. Tashlarida 5 alishda chuqur metan bor, chuqur metanda orqasida.